Bu mahallada 1 sotix yer narxini 45 ming, 50 ming sotishayotgan paytda tayyor uchastkani 1 sotixni 38 mingdan savdolashib qo'ydik. Yana kelib bemalol egalarini o'zlaridan xarid qilsanglar bo'ladi. Manzilga keladigan bo'lsa, Olmazor tumani, Moyqo'rg'on mahalla, Тупик ko'chada joylashgan 8 sotixlik uchastkamizni fasad razmeri 20 metr, uzunasi 40 metr. Gaz, suv, свет, kanalizatsiya bor. Umumiy 11 ta, 12 ta xonasi bor. 5-6 ta санузел, hojatxona, ikkita oshxona. Lekin uchastkamiz yer hisobida sotilyapti. Remontlarni chiroyli qilib yuborib, oilangiz bilan maza qilib yashasangiz bo'ladi. Xohlasangiz buzib tashlab, o'zingizga yoqqan планировка da yangi uy joylarni qurib olsangiz ham bo'ladi. Bu yog'i Oxunboboyev, bu yog'i Qoraqamish. O'rtada joylashgan и mahallani tepa qismida joylashgan shu uchastkamizni egalarini o'zlaridan xarid qilsangiz bo'ladi. Videoga bitta layk bosib qo'ying. Toshkent shahar, Olmazor tumani, Moyqo'rg'on mahalladan tayyor uchastka qidirib yurgan yaqiningizga shu videoni yuborib qo'ying. Uy joylarni egalarini raqami bilan o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.